Ahahahah! <laughs> <laughs> ah, ah, ah. Alın gelmeyin hazırım ben. Tırak tibidok tibidok! Nımağat ben sana yarattı beni. Bana bugün Halk eşit prezident geldi. Nımağat bana böyle bir iki soramam. Nımağat bana bir iki soramam. Burak genel alanı. Başka bir bu bana tarzı Assalamu Aleykum. mirziyoyevning jin va sehrgardan farqi bittagina u ham bo'lsa jin bilan anavi sehrgarlar ertaklarda kinolarda bo'ladigan bo'lsa mirziyoyev hayotda real hayotda 21 asrda bitta respublikasining prezidentining gapirayotgan gaplari bu kuf suv tila bajaraman men bu bilan mirziyoyevni sehrgar yoki jin demoqchi emasman lekin bu gapirayotgan gapini ko'ryapsizmi siz uchun bilmadimu lekin men uchun bu mirziyoyev qilayotgan ishlar gapirayotgan gaplar juda yam boshqacha bir g'alati tuyulyapti g'alati bo'lganda bilasizmi qanday bu mirziyoyev o'zini o'zbekistonni xo'jayiniman deb his qilyapti bu mirziyoyev bu o'zbekiston respublikasining byudjetini cho'ntagim deb his qilib boshladi o'zbekiston respublikasining yer osti yur usti boyliklarini o'zimning shaxsiy boyligim deb boshladi bu bor shunaqa qilib boshladi bu o'ylab boshladi bir ikkinchi saylovgacha shu besh yil ichida bu faqat odamlarni aldab nayrang bir shayton kabi shunaqa qilib keldi odamlarni aldab ertaga aytib keldi keyin ikkinchi saylovdan keyin mana shu narsa paydo bo'ldi bunda oldin ham bor edi bu nima degani masalan hozir ham bor shu shaytonchiligi ertakchiligi hamma narsasi hozir ham bor lekin bunga ikkinchi saylovdan keyin yaqindan buyog'iga shu ikkinchi saylovdan keyin desak ham bo'lardi shu o'zini xo'jayin deb his qilish nima boshlandi bu narsaga isbotim hamma vaqt masalan gapiradida masalan men senga bu yerga men bo'sh kelmadim palan million milliard so'm bilan keldim dollar bilan keldim dollar bilan bular dollar bilan keldim palan narsaga moshina berdim falan sportchiga moshina berish kerak anov qilish kerak shu berdim o'zimni cho'ntagidan bergandek qilib gapiryapti hamma oxirgi vaqtlarda o'zini ko'rsatyapti shunday endi bu narsaga hozirgi mana shu odamga aytyaptiku bir ikki uch tila tilagingni bajaraman deyaptiyu bu narsaga biz qoyil qolishimiz mumkin edi agar o'zbekiston xalqi butun xalqi chet davlatlarda emas o'zbekistonni ichida o'tirib ishlab to'kin sochilikda yashaganda ana shunday qoul qolgan bo'laredik lekin bizda hozir unaqa emas afsuski bizda judayam necha million xalq chet davlatlarda o'ziga o'xshagan odamning qo'lida mardikor bo'lib o'ziga o'xshagan odamning uyida xizmatkor bo'lib ishlayaptilar o'zbekistonda ham judayam ko'p necha ming aholi necha yuz ming aholi mardikorchilik qilib zo'rg'a kunni ko'ryaptilar xudo ko'rsatmasin uyda bir tasodifan bir nima bo'lib qoladigan bo'lsa xudo ko'rsatmasin bir o'limchilikmi yoki kasalchilikmi ana shunga puli yo'q ana shu odamlarni mablag' yo'q ortiqcha qo'yib qo'ygan mana bunda черная kassa deydiyku ana shu narsa yo'q ko'ryapsizmi agar ana shu narsalar o'zbekiston aholisi shunaqa shunaqao'ksohda yashab turib anan shu bir ikkita odam bo'ladiku o'rta aholi yoki kambag'al ana shularni oldiga borib mirziyoyev bir ikki uch tila tilagingni ko'p so' bajaraman deganda ed biz qoyil qolgan bo'lardik ha yana prezident shunaqa bo'lishi kerak mana shu bir ikkita shu kambag'al oilalarni ham bir esdan chiqarmay ana shularni ziyorat qilib ana shularni nima qilyapti bir yo'g'ini bor qilyapti deb anava qilsak bo'lardi hozir bu mirziyoyevni qilayotgan ishlari bu gapirayotgan gaplari men uchun boru men uchun kulgili bu boru bir tomondan kulguli ikkinchi tomondan achinarli kulguli tarafi prezident bo'la turib ana shuni masalan hamma narsani ko'ra turib turiban necha million aholi mardikor ko'ra turib shunaqa qilib gapirishni o'zini o'zini bir xudo bilib gapirishi o'zini bir shunaqangi bir shunaqa odam deb gapirishlari kulgili achinarli tomoni achinar tomoni birinchisi mirziyoyev o'zbekistonaa shunaqa odamda shu masalan mirzyoyevga o'xshagan odam bitta respublikasini men tugilib o'sgan o'zbekiston respublikasini prezidenti ana shunaqa odam bo'lgani achinarli bu birinchisi ikkinchisi mana shu maynavozchiliklarga o'zbekiston xalqining yarmidan ozrog'i yarmi desam ham bo'laveradi ana shunday maynavozchiliklarga ishonayapti ana shu achinarli tomoni bu balanparvoz gap bu mani vazifam tashi balandparvoz gaplarni gapirma bu meni vazifam deganda gapiryapti u mirziyoyev O'rtaq mirziyoyev sizning vazifangiz ana shunaqa tayyorlangan odamlarning oldiga borib ertaga aytishmi Ana shunaqa odamlarning oldiga borib o'zingizni boshqa xalqqa yaxshi ko'rsatishmi nimaga haqiqatan ham yordamga muhtoj oilalarning oldiga bormaysiz nimaga yordamga muhtoj odamlarning oldiga bir tasodifan ham borib qolmaysiz buni bu ishlaringizni xalq bilmaydi deb o'ylaysizmi albatta hamma biladi buni siz anavu viloyatlarga borgan vaqtingizda sizni oldingizga qanchadan qancha ayollar bormoqchi bo'ldi lekin ularni bosib moshinalarga bosib olib ketib qoldi u yoqqa olib borib tashladilar yoningizga yo'natmadilar ana shu tasodifan boradigan odamlarni ularni bilmaydi deb o'ylaysizmi menda unaqa videolar tiqilab yotibdi siz qaysi viloyatga borsangiz o'sha yerda sizni oldingizga bormoqchi bo'lgan odamlar ayollar ayniqsa o'shalarni anavi ichki ishlar xodimlari bormi milliy gvardiya bormi hammasi moshinalarga tiqib u yoqlarga oorib tashagani ishqilib sizni oldingizga yo'llatmagani shunaqa videolar tiqilib yotdi menda shuning uchun boru endi tamom bu sizning ertaklaringiz shavkat amakaning ertaklari tugadi endi bu ertaklaringiz endi bu yarim yarim o'zbekiston aholining yarmsidan ko'piga o'tmaydi bu nayranglaringiz xalq uchun bu juda judayam bir nafrat uyg'oti uyg'otyapti sizning buishlaringiz bu gaplaringiz siz o'ylayapsizki butun o'zbekiston maddohs butun o'zbekiston e, mening har bir qilgan nayrangimga har bir q ko'rsatgan teatrimga ishonadi deb o'ylaysizmi yo'q albatta bu narsalar o'tib ketdi oldingi zamonda eski o'zbekistonda o'tib ketdi hozir o'zingiz atab qo'yasiz yang yangi o'zbekiston degandek hozirgi vaqtda yangi insonlar yangi o'zbekiston xalqi paydo bo'lyapti shuning uchun bu ertaklaringizni qisqartingu haqiqatdan ham ishlang yoki joyingizni bo'shatib qo'ying endi u birinchi saylovdan oldin ham so'raganmi sizning shu joyingizni bo'shatishingizni negaki siz o'zbekistonni boshqara olmayapsiz negaki siz ishingizni bajara olmayapsiz olma shuning uchun har xil chalamulalarni o'ylab topdingiz top, top hammaoq aytib o'taman uni shuning uchun o'zingizcha bir uh, teatrlarni ko'rsatyapsiz o'zingizcha bir ertaklarni aytib beryapsiz lekin bu xalqqa o'tmay o'tmaydi endi bundan keyin u mart oyida bo'ladigan ani referendum deydimi boshqa deydimi prezidentni nollashtirish null bu narsani hayolingizdan chiqarib tashlang undan ko'ra undan ko'ra uh, prezident shu konstitutsiyaga yozilgandek ikki martadan ko'p saylanmaslik anavisini uh, anovga qo'ying referendumga qo'ying shu vaqtda ko'rasiz odamlarning qanchalik ovoz berishini lekin haqiqatdan bo'lishi kerak u adolatli bo'lishi kerak o'zlaringizcha mana shu saylovga o'xshab emas anavi o'qituvchilarni anava qilasizlar o'qituvchilarga majbur qilasizlar shu saylovda anava qilishga keyin ishqilib davlat ishida ishlaganlarni hammasini majbur qilasizlar shunima ovoz berishga unday bo'lmasa adolatli uh, referendum o'tkazilsin prezident e, masalan qozog'istonda bitta bo'ldi ho'p mayli bizda ikkita bo'la qolsin mayli ikkita saylovdan ikkidan ko'p saylovshga nimasi uh, yo'q deb nimasi haqqi bo'lmaydi de, degan referendumda referendumda o'tkazinglar ana shu vaqtda ko'raman xalqni o'ziz ko'rasiz xalqni qanday ovoz berishini nima deb debbo'lih uh, imzo berishini shu ha bo'lmasin ikki martadan ko'p bo'lmasin iltimos yo'qolsin bu mirziyoyev mirziyoyev yo'qolsin deb shunaqangi beradilar nimaga imzolarini ham nimalarni ham shunaqangi topshirib qo'yadilar ogvozini beradilar shunda ko'rasiz adolatli qilib ko'ring bir endi hozir ham bilib o'tiribsiz endi siz, siz sizga u masalan ko'pchilik aytadi prezident bu narsadan xabari yo'q bunarsadan unisi yo'q bunisi yo'q deb ko'p odam gapiradi lekin unaqa emas siz hamma narsadan bilasiz o'zingiz og'zingiz bilan aytgansizyerning tagida ilon qimlasa bilaman deb shuning uchun bunaqa ertaklarni bunaqa teatrlarni uyingizda nabiralaringizga borib nabaralaringizga ko'rsating o'rtoq mirziyayev nabiralaringizga gapirib bering bu ertaklaringizni uxlashidan oldin nabiralaringizni oldida bir qariliq gashtini surib o'tiring endi borib nima qilasiz bu o'zbekiston xalqini butun o'zbekiston o'ttiz olti million xalqni aldab ana shu o'ttiz olti million xalqning o'ttiz millionini sizni ko'rishga ko'zi yo'q to'g'risini aytsam yildan yilga emas oydan oyga emas kundan kunga sizga nisbatan nafrati oshib boryapti shuni yaxshilab bilib oling o'rtoq mirziyoyev ho'p mayli aziz do'stlar xudo xohlasa kelasi videoda hozir yana bitta video tayyorlayapmiz kelasi videoda shu mirziyoyev o'zbekistonning boyliklarini o'zbekistonni byudjetini o'ziniki shaxsiy deb his qilyapti degan dediu ana shuni isboti nimasida mirziyoyev o'zi tug'ilib o'sgan nimasi boru tojikistondagi yaxta ananasi ana shunga nimalar qilganini tojikistonga yana nimalar qurib bergani necha milliardlarga qurib bergani keyin kuyov bolalarning nima qilayotgani o'zbekistonda ana shularni xudo xohlasa video qilib ko'rsatamiz hozircha xayr